Xullas. Dokumentini berib pastreliklarda top olmay, dokumentlarni ololmay yurganlarga. UFMS uyini bosgan. Tödanı uşlagan, tödalar özbekler bo'lgan. Assalomu alaykum, qalaysizlar, bratlar. Bugun bir kichkinagina bir mavzu haqida gaplashamiz. Bu mavzumiz Rossiyaga yurib registratsiya dokument beradigan o'zbek, o'zbekistonlik, tojikistonlik, qirg'izistonlik va umuman registratsiya qiladiganlarga. Xullas, bu video haqida chiqarish niyatim yo'q edi, sababi murojaatlar kam edi. Hozir uje bitta bir kishi telefon qilganda, shu bir yil oldin dokumentini yo'qotib bir yildan bo'lsa sarson bo'lib yurganimni, bu realni o'zim o'z ko'zim bilan ko'rdim. Bu istoriyalarni aytib berdi, shu oldin dokument bergan bir pasrednik registratsiya uchun u pasrednik qo'lga tushib qolib, shu bilan pasportini ola olmay, уже 4 kishi telefon qildi, shu dokumentini ola olmayotgan ekan. Xullas, gidetta bir 10 kunlar oldin bir gruppa qo'lga tushdi. Bu gruppa o'zbeklar registratsiya bilan shug'ullanadi. Har bir avdan 30 ta, 140 ta o'zbeklarda pasportlari chiqdi. Bu pasportlarda ham hammasini qo'lga olishdi. Uylaridan 2.5 millionlab pul chiqdi, rubl. Xullas, dokumentlaringni olmoqchi bo'lsalaring metro Vastanya kelib tushib, Ligevskiy prospekt 44 Государственный прокуратура Cheha borib murojaat qilib pasportlaringni olishlaring mumkin. Kimda-kim mavoda o'xtarib yurgan bo'lsa pasportlarini, xo'z Cheha borib olishlaringni o'qitamiz. Sizlar bilan men nasib qoldirdi. Kommentariyaga o'zimning Telegram nomerimni ham qoldiraman. Dokument masalasi bo'yicha qandaydir bir savol-javoblar bo'lsa, Abdushi yordam beraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bum!